E akalar, metan gaz keldi. E to'ylar muborak. Gazlar muborak. Quygon keldik. Yana o'chirda turgan keldik. Va akalar, quygon keldik. Aka, yurak ezilib ketdi-yu. O'ngga tushadiganidan bormi? Sho'g'idan bordi aka bizda. Botir haqqi varing, shimim yirtilguncha o'ngga tushaman. Bo'ldi aka. Davrani kengroq oling, cho'prakalar o'ynasin, qarsak chaling sho'pirlar, zapravkachilar o'ynasin. Hey, ahe, ahe, ahe. Gazni ochilganin ko'rib, benzinchilar uyalsin. Gazlarni kuchin ko'rib, saksonchilar uyalsin. E, davleniyaning kuchidan sho'prakalar yayrasin. E, davleniyaning kuchidan mazza qilib yayrasin. Hey, hey! Ha, oshna, turishing portda holi? Yo'q, gazim borda, gazim bor. Qachama eshitaylikchi. Bo'ldi, hamma qulog'ini bekitib tursin. Gazim bor, u gazim bor. Mashinamda gazim bor. Gazim bor, u gazim bor. Ey, mashinamda gazim bor. Armoni yo'q yigit mani. Полный balon gazim bor. Полный balon gazim bor. Kiralarni yoraman ey. Endi meni gazim bor. Зато meni gazim bor. Aka toy, qadringlar yomon bilindi. 2 kun bekituvdinglar, oyog'i kuygan tovuq qo'shab pitirab qoldi aka. Xafa bo'lmang, qo'shadi yomoni sizga, aka toy. Qorlar erib, metan qaytdi. Sizni yomon deb kim aytdi? Bilsiz qadringiz rosa o'tdi, aka toyim. Benzin narxi osmon bo'ldi, yo'qligingiz yomon bo'ldi. Sog'indim.